O'zbekiston bo'ylab sayohat Toshkentdan boshladik. Farg'onaga bordik, Shohimardonga kirib, Andijon, Namanganda Nanaygacha borib, Guliston orqali Jizzaxga, Samarqandga, Qashqadaryoga, Surxondaryoga, Buxoroga o'tib, Xorazmga o'tib, Nukusga borib, va nihoyat biz Oroldamiz. Mana Orol. Mana Orol, Oroldamiz. Mana bu Orolning tubi bo'ladi mana. Yerimiz, tegi mana shu Orolning tubi. Biz Orolning tubida turibmiz. Mana shu yerdan biz turgan joydan bir 50 metrdan yuqoriroq balandlikda Orol dengizini suvi bo'lgan. Qurimasdan oldin. Orol hozir g'arbiy qismi va sharqiy qismiga bo'linib qolgan. Ancha paytdan beri sharqiy qismida deyarli suv qolmagan. Biz g'arbiy qismidamiz hozir mana shu yer. Mana shu g'arbiy qismida. Bu O'zbekistonni karta nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, eng shimoliy nuqtalardan bittasi va hattoki inson qadami yetib borishi mumkin bo'lgan eng g'arbiy nuqtalardan bittasi mana shu joy hisoblanadi. Bundan buyog'i biz bilamiz Qozog'iston va Kaspiy dengizi, yuqorida Qozog'iston, pastda Turkmaniston, mana bu qismda qo'shnimiz Afg'oniston, bu yerda Tojikiston, Qirg'iziston, mana shu bizning qo'shnilarimiz hisoblanadi. Endi dengizga qarab boramiz. Dengiz deb ataladi. Aslini olganda dengiz emas, bu ko'l bu. Dunyodagi hali qurimasdan oldin 60-yinchi yillardagi hajmi bo'yicha, dunyodagi hajmi kattaligi bo'yicha 4-chi o'rindagi ko'l bo'lgan. Ya'ni shu darajada katta ko'l bo'lgan. Lekin qurib ketdi. Qurishiga sabab bo'lgan asosiy sabablardan bittasi bu sug'orish yerlarini o'zlashtirish hisobiga juda katta hududlarda Orolga borish kerak bo'lgan Sirdaryo va Amudaryoni suvlari ekinzorlarga haydab yuborildi. Natijada Orol dengiziga kelish kerak bo'lgan suvlar yetarli darajada yetib kelmadi. Qurishining yana bir asosiy sabablaridan bittasi Orol dengizi nisbatan ko'l bo'lsa ham, ko'l o'zi aslini olganda nisbatan sayoz ko'l hisoblangan. Sayoz degani o'rtacha chuqurligi 16,5 metr bo'lgan, eng chuqur joyi, eng chuqur tubli joyi 69 metr bo'lgan. Mana shu eng chuqur joyi mana mana shu yerda joylashgan hozir. Sathi pasayib ketgan. O'sha eng chuqur bo'lganligi, shet bo'lganligi uchun ham shu suv mana shu yerda saqlanib qolgan. Va sathi yuza bo'lganligi uchun ham tezroq qurishiga asosiy sabablardan bittasi ham shu bo'lgan. Ya'ni tez yuzasi katta bo'lgan, tegi chuqur bo'lmagani uchun tezroq qurishiga, ya'ni isparenya deymiz, bug'lanishiga olib kelgan yuzi katta bo'lganligi uchun. Qiyos uchun, taqqoslash uchun aytamiz. Baykal ko'lini o'rtacha chuqurligi Oroldan 100 barobar chuqurroq, ya'ni 1600 qancha metr chuqurligi hisoblanadi. Mana Orol dengizi yoki ko'li. Mana bu yerda suv miqdori, suvning miqdorini sho'rligi juda ham sho'r, juda ham sho'r. Bu o'zimizning suv. Mana shu tuz mana. Tuz, tosh aralashmani. Mana. Tosh mana. Tosh. Bu bilmayman, menimcha qumni qotishmasimi, mana bitta gul bo'lib qoldi hattoki mana. Mana mana to'planib kelgan. Bu, tuz, mana shu tuz bo'lish kerak. Atrofi mana to'la tuz. Bu qurigandan qurib bu yerda tuzli miqdor ortib ketgan. Achlarga qaraganda 20%gacha tuz olsa bo'ladi. 1 litrdan deylik 200 gram tuz olsa bo'ladi degan darajada sho'r bo'lib ketgan bu. Juda sho'r. O'shaning uchun bu yerda cho'miladigan bo'lsa, odam cho'kmasligi ham ehtimoli juda yuqori. Lekin o'sha qoldiq qismini o'zi ham juda ham bahaybat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Orol dengizi, Orol dengizi Amudaryo va Sirdaryoni quyilishidan hosil bo'lgan deb aytdik. Bir paytlar qadim zamonda, qadim zamonda bundan 17-18 ming yil avval Pomir va Tianshan tog'laridagi muzlarni erishi hisobiga, jadal erishi hisobiga
o'sha muzlardan tushgan suvlar quyi oqimga qarab yo'nalgan va tabiiy ravishda quyi qismdagi past tekisliklarda to'plangan va to'planishi natijasida Orol dengizi hosil bo'lgan. Ya'ni tasavvur qiling 17-18 ming yil davomida hosil bo'lgan Orol dengizi ungacha bu yerda har xil ko'lmak shaklida bo'lgan avvaliga keyinchalik 15-chi asrga kelib Yaxlit Orol dengizi Orol ko'li Orol dengizi darajasida Yaxlit birlashgan. Ungacha hattoki ko'pchilik bilmaydi Amadaryoning suvi Kaspiy dengiziga borib quyilgan. Keyinchalik Orolga quyilish davom etgan va shu davomida dengiz suvi ko'payib borgan. Ishonasizmi yo'qmi? Bir o'xshatish keltirishga harakat qilaman. 17-18 ming yilda hosil bo'lgan mana shu Orol dengizini biz 60 yilda o'zimizni inson sifatidagi qarorlarimiz oqibatini o'ylanmasdan qilgan qarorlarimiz natijasida mana shunaqa sahroga aylantirdik. Mana shunaqa sahro. Vaholanki mana shu dengiz hammamizni umumiy mulkimiz sifatida biz hozir Orolning tubidan bosib yo'l keldik. Umumiy hisobda Orolning tubi eng qirg'og'idan bu yoqqa kelganimizgacha bo'lgan masofadagi vaqti 4 soatdan oshuv vaqtda keldik. Ya'ni haqiqiy qirg'og'dan bugungi suvgacha bo'lgan masofa 4 soatdan oshiq masofani tashkil qildi. Bu qanchalik darajada katta asr fojiasi ekanligini his qilishga o'ylaymanki, o'ylab ko'rishga sabab bo'ladi. Orol dengizi haqida Orol dengizini qurishi haqida men eslayman, bolaligimda kichkina paytimdan gapirilardi. Turli xil fondda tashkil qilingan tadbirlar, konferensiyalar, boshqa. Lekin faqat gapirilganligini eslayman. Biron bir ish qilinganligini eslolmayman. Va gap bilan agar ochiq aytadigan bo'lsak, SSR paytida olib borilgan noto'g'ri siyosat natijasida Orol dengizi quritildi degan gapni ko'p eshitganmiz. Bu haqiqat to'g'ri. Lekin mustaqillik yillari davrida ham Orol dengizini saqlab qolish mumkin bo'lgan hajm o'sha paytda katta edi. O'sha uchun ham biron bir harakat qilinganligini, Amudaryo bilan Sirdaryoning suvini shu yerga keltirish va shuni hisobiga qaysidir shaklda Orolni saqlab qolish uchun harakat qilinganligini, uni suvini olib qo'yayotgan o'sha ekinzorlarga nisbatan suvni tejash texnologiyalarini joriy qilish masalasi bir aktual yechim sifatida biron bir jiddiy qadam tashlanganini men ko'rgan yoki eshitgan emasman. Shunchaki gapirilgan, lekin Orol qurishda davom etavergan. Umumiy hisobda o'sha paytdagi Oroldan hozirga qolgani 10% suv qoldi xolos. Va haqiqiy real prognozlarga hisobga olganda Orol dengizi uzog'i 30 yilda to'liq qurib bitishi, mana bu sahro bu yerda ham xuddi shunaqa sahro hosil bo'lishi prognoz qilinyapti. Ming afsuski Orol dengizini sathi pasayib borayotganligi va mana shu pasayib borish evaziga Orol dengizi qirg'oqlardan chekinib borayotganligi haqidagi prognozlar 50-60 yillarda olimlar tomonidan aytilgan edi. Lekin olimlarning o'sha paytdagi prognozlari inobatga olinmadi, eshitilmadi. Hay barakallachilik bilan biz paxta yetishtiryapmiz. Biz bog'dorchilik qilyapmiz, ekinzorlarimiz mo'l hosilimiz zo'r bo'ldi deb o'zimizni aldab yuraverdik. Va natijada qilgan foydamizdan olgan zararimiz ko'proq bo'ldi. Biz mana O'zbekiston bo'ylab sayohatda qayerga borgan bo'lsak, odatda falon joyga boring, Usmon joyga borish tavsiya qilamiz dedik. Va bu yerga kelish tavsiya qilmayman. Uncha odam sabri, bardoshi, toqati yetib yo'lda biz hozir ko'rib kelayotgan bu Orolning fojiasini o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelayotgan fojiani uncha odam ko'tara olmaydi. O'shaning uchun men bu yerga kelishingizni tavsiya qilmayman. Lekin shuni o'ylab ko'rishingizni. Orol dengizi bizga juda ham katta saboq bo'lishi kerakligini men o'ylaymanki, eng katta rahbarlarimizdan tortib, har bir shu yurtda yashaydigan, shu O'zbekistonning ona vatanim deydigan har bir odam uchun eng asosiy savol bo'lishi kerak. Mana hozir suvga qo'limni yuvdim, qo'lim to'la tuz. O'zbekiston bo'ylab sayohat davom etadi. Bizni kuzatishda davom etinglar.